Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni unutmang. Bugun hammaga xayrli kun, kuningiz xayrli bo'lsin. Ayni damda shahzodalar mehmonlar uydamiz. Bizda ish ham qaynaydi. Bugun kechqurun reis Turkiyada bo'lib o'tadigan kinofestivalga uchib ketamiz va u yerda kiyiladigan liboslarni hammasini mana 10 kundan beri uxlamasdan tikib tayyorladik. Nafaqat men, balki barcha Shahzoda Atelye Modra uyining xodimlari va Shahzoda Akademiyani barcha shogirdlari uxlamasdan 10 kundan beri mehnat qilishdi mana shu liboslar ustida. Bu yerda mana uchta libosim va Sitora Farmonovani liboslari ham. Shu uchun mana hammamiz bir yoqadan bosh chiqargan holatda ishladik va mana o'zimni o'ylaganimdek tutganman. Thank you.